Assalomu alaykum, Muxish vlogs kanali kuzatuvchilari, qadrdon do'stlar. Hozirgi videomiz Buxoro mashina bozoridan sotilgan va qaytgan mashinalar haqida bo'ladi. Haqiqiy narxini olish shu yerda videoni boshdan oxirigacha ko'ringlar. 70% dagi mashinaning egalarini raqamini olganmiz. Ichida juda arzon narxga chiqqanlari bor. Ya'ni sotilmay qolgan egalariga telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Videolarimizni do'stlaringizga va tanishlaringizga tarqatish esdan chiqmasin. Like tugmasini bosib qo'yinglar. Qani, ketdik. Do'stlar, sotilgan va qaytgan mashinalar videosini ham boshlab oldik. Akajon, sotildimi? Sotildimi, qaytdimi? Qaytdim. Akajon, sotildimi, qaytdimi? Sotildimi, qaytdimi? Necha pulga? 2800. Barakasini bersin aka, 2800 ga sotilibdi. Akajon, sotildimi, qaytdimi? Necha puldan? 6000. 6000 dan yil nechi? 2018. 2018 do'stlar, 6000 ga chiqibdi. 150. Akajon, sotildimi, qaytdimi? Necha puldan? 3600 dan qaytib turib turgan ladachamiz. Aka, sotilimi qaytdimi? Nech puldan? 6700 dan sotamizmi? Nomerini ayting. 105 20 88 lik. Qanchaga sotamiz? 6400 bo'lsa beramiz, metan gazi bor dedilar. Aka, men biznesdan ketdilar. Aka, sotilimi qaytdimi, akajon? Nech puldan? Nech pul? 13 milliondan qaytdimi? Bu bozor nasib bo'lsa. 05 qaytibdi. Akajon, sotilimi qaytdimi? Nech puldan aka? 8200. 8200 dan nomerini ayting, sotamiz. 93 puldan. 6877. Qanchaga beramiz? 8200 dan 8300 dan shunday beramiz dedilar do'stlar. Minilmaganga yangiga o'xshayapti. Akajon, sotilimi qaytdimi? Qaytdi. Nech puldan? 16 dedik. 16. Ayting nomerini, tez ayting. 94 327 616. Shu raqamlarga murojaat qilasizlar. Qanchaga beramiz? 16 millionga beramizmi? 15 beramiz. Uydagani qancha? Yili? 88. 88-yil ekan do'stlar, 07. Hop, Mersan chiqyapti. Hamcha sotilmadi bu. Navoiydan kelgan ekan. Mana bu 22 millionlik mashina nimamizga chiqadi? Kanalimizga chiqadi do'stlar. Chiqqan edi Matizlar narxidagi videosida. Akajon, sotilimi qaytdimi? Qaytdi. Nech puldan? 6800. 6800 sotasizmi? Nomerini ayting, sotamiz. 681 21 21. 90 nechi? 93. 93lik. 681 21 21. Xo'sh, qanchaga beramiz? 6900. Gap yo'q, 19222 degan dedilar, 6900 bo'lsa beramiz dedilar. Akajon, sotildimi, qaytdimi? Qaytopdan nech pulga chiqdi sizniki? 3100 dan qaytyapti do'stlar. Ko'rib turgan matizimiz metallik rangda. Aka, sotildimi, qaytdimi? Qaysi? Qayerda edi meni? Qaysi chan pulman? 6000 dan qaytibdi akamiz. Aka, uy sotildimi, yo'qmi? 2-chi etajdagi. Naziki bo'lmadimi? Bu bozor aka nasib bo'lsa 6000 dan qaytibdi. Nexa 2 Dons. Xo'sh, bu ladacha. Akajon, ladachaning savdosi nech pulga chiqdi? Yo'q, qancha qay o'zi? 20 million ekan. Mayli aka, bu bozor nasib bo'lsa 20 millionga lada. Akajon, sotdingizmi, qaytardingizmi? Qaytardim. Nech puldan? Bu nasib, bu bozor nasib bo'lsa 4000 dan qaytibdi. Damas. Akajon, sotdingizmi, qaytardingizmi? Qaytardim. Nech puldan? 3200 dan. Nomerini aytib keting. 800 90 nechilik? 97. 97lik. Shu raqamlarga murojaat qilasiz. Nech pulga berasiz? 3400 bo'lsa beramiz dedilar lada. Ko'rib turibsizlar. To'g'ri sotdingizmi, qaytardingizmi? Yo'q, qaytdim. Nech puldan? 2200 dan. Bu bozor nasib bo'lsa 2200 dan qaytdi arzon narxda. Ko'rib turibsizlar. Akajon, sotildimi, qaytdimi? Nech puldan? 6000 ga bermadik dedilar. Aka, sotdingizmi, qaytardingizmi? Qaytdim. Nech puldan? 9.5. 9.5 dan bu bozor nasib bo'lsa 9.5 dan qaytibdi. 9.5 million so'mdan qaytgan. U traktor, u trailer blazer ekan. Assalomu alaykum. Hurmatli to'g'ri, qanchaga chiqdi savdosi? Mayli, to'g'ri, bozor. Trailer blazer mashinasi qaytyapti. Xo'sh, Ford. Hurmatli aka, bu nonta mashinasi qanchaga chiqdi savdosi? 72 million deyop, sotilgani yo'q. Bu bozor nasib bo'lsa aka. Xo'sh. Sparkcha ham qaytdi aka, qaytdimi akajon? Qanchaga olasiz? Barakasini bersin aka. Yil nechida?
5016 dedilar mi nima 5000 bo'libdilar barakasin desin. Akajon sotdi bo'lasizlarmi? Sotdizlarmi? Qaytibdimi? Nech puldan? 8.5 mingdan qaytibdi Gentra. Xo'p, 707 raqamli ekan. Bu katta mashinaga chiqyapti. Akajon qaytib olibsizlar sizlar menimcha. Nech pulga chiqdi savdosi? Bilmadim, bu bozor nasib bo'lsa. Bu mashina ham bizani sizlar videomizda chiqqandi. Akajon sotdizmi, qaytardizmi? Nech pulga? Barakasini bersin. Yil necha edi? 2035 millionga sotdilar. Barakasini bersin. Xo'sh, qani o'zingizga sekin qo'yinglar qani. Xo'sh, Moskvich, akajon qaytardizmi? Nech puldan? 16 milliondan bu bozor nasib bo'lsa. Moskvich 16 million, lekin chiroyli ko'rinyapti. Basetti. Akajon sotdizmi, qaytardizmi? Nech puldan? Bu bozor nasib bo'lsa. 5 mingdan qaytgan Lacetti. Bizani Lacetti videomizda chiqqandi bu mashinamiz. Xo'sh. Akajon sotdizmi, qaytardizmi? Nech pulga? 3200 barakasini bersin. Yil nechi? 11-chi yil 3200 sotibdilar. Voloshinadagi. Akajon sotdizmi, qaytardizmi? Nech puldan? To'rayadim. Yil nechi? 2010-chi yil 4.5dan qaytibdi. Nexa 2. Akajon gulni sotdizmi, qaytardizmi? Nech puldan? 15'den. Bu bozor nasıl bir şey? 15 milyonga kaytıptı. Jiguli köftürgeniz 06. Akajon Nexia'nı sottik mi, kaytardınız mı? Kaytardım. Hiç pulden? 5200'den. 5200'den sotamız mı? Tamam. Numeriden edin. 94'lik. 0303. 0303. 74-79. 79-79. Yürgeni 80 mi? 80. Yili? 13. 13. Kaçıya biramız? 5200. 5200'e biramız. Nasıl? Metallik herhangi. Metan bu mu? Metanı var. Metanı var. Balonlar yangi ekan. Faqat zanglar ulangan dedilar. Xo'sh. Akajon sotildimi, qaytdimi? Nech puldan? 3700dan. 3700dan bu bozor nasib bo'lsa. 3700dan qaytibdi. Akajon sotildimi, qaytdimi? Nech puldan? 5600dan qaytibdi Nexa 2. Ko'rib turibmiz. Akajon sotildimi, qaytardizmi? Nech puldan? 6.5'dan bu bozor nasıl bir şey? Yılın neçi bunu? Sotamız mı? Haydi yine o verdi. 870, 870, 71. 70 rakamlar dedik. Okulasla kaçıya veriyoruz? 6.305'e veriyoruz. Nasıl? Bak, şimdi para belki kaçıya veriyorum bunu? 72'de metan bom. Balonlar yangi koyulgan. Metanı bor. 72.000'de yürgen eken başlayalımız. Arka sottuz mu, kaytardız mı? Qayta yaptı bu mashina ham bizani nimamizda chiqarmatingizlar videomizda chiqqandi. Aka sotdizmi, qaytamizmi? Shu raqamga telefon qilsalar bo'ladimi? Qanchaga berasiz? 3000 deb o'pis kelishamiz. Metan bormi? Metani bor ekan shu raqamlarga telefon qilsalaringiz bo'ladi. Xo'sh, akajon tikocha sotildimi, qaytib olibsizmi? Nech puldan? 17 milliondan bu bozor aka nasib bo'lsa. Aka sotdizmi, qaytardizmi? Qaytardim. Nech puldan? 24 milyondan qaytardi. Sa bu bozor nasib bo'lsa. Ana o'shadan Dilshod aka, amalingiz yaxshi to'nisiz. Oldingi videolarimizda doim chiqib boradilar. Assalomu alaykum. Dilshod aka, endi analitik sifatida bugungi bozor haqidagi fikringiz. Bugungi bozorda eski Cobalt'lar ko'p ketdi. Sotildimi? Cobalt'lar sotildi. 3-4 bozordan beri o'tilmagan. Cobalt'lar shu haqda ketdi-da. Ha, savdo avjiga chiqibdi degani. Ha, yangi Cobalt sotilmadi, lekin eski Cobalt qish. Nasib bo'lsa, agar obrachilarimizga qanaqa mashina tavsiya qilasiz? Hozirgi kunda любой vaqt sotib ham bilsin, olishga ham kisa bo'l. Hozirdan o'shaninglar deysizlar, lekin yangi olinglar. Ha, nima olsalaringiz ham yangi olinglar deysizda. Gap yo'q akajon. Ana do'tda tip aytilganki, eng zo'r mashina qaysi mashina? Yangi mashina. Eng zo'r mashina Bakterlar mashina, yangi mashina. To'g'ri aytasiz akajon. Xo'sh, hozir obrachilarimizdan so'raymiz, ungacha bir shunaqa yana bitta savol topishim kerak bo'ldi. Akajon sotildimi, qaytardizmi? Dönüşten kayıttı. Bu bozor nasıl bir şey? Sotamız mı? Numarınız ne ettik? 307, 304, 44. 90 neçilik? 97. 97'lik. 307, 304, 44. Kız kaçıya biramız? 15'ke. 15'ke biramız. Yılın neçi? 86. 86 inçi yıl. Metan gaz balonu yan borken. Balonlar yan yakış koladı. Hoş. Yine eksiyemiz. Aka sotulur mu, kaytardız mı? Aka o. Sotulur mu, kaytardız mı? Aka? Kayıttı deyken. Xo'sh. Akajon sotildimi, qaytardizmi? Sotildim. Nech pulga? 7200. 7200 yili?
20 000. Barakasını bilsin. Sizga metan qo'yilgandi mi? Qancha yurgan? 2000 ta? 40 000 ta barakasını bilsin aka. 7200 ga sotdim dedilar. 40 000 degan damasni. Assalomu alaykum aka. Yo, o'sha gaylar bitta-bitta ushlab chekini ko'ryaptimi deyman. Ya, hazil-hazil aka. Qancha bu baraka bo'ldi? 20 000. Bo'libdi, sotilgani yo'q. Nasib bu bozor aka. Akajon sotilmi qaytadizmi? Nechi puldan? 4200 dan? 7200 dan qaytib. Bu bozor aka. 7200 dan mana non topar mashinacha. Xo'sh, salomat bo'ling aka. Xo'sh. Aka sotilmi qaytadizmi? Aka ketibdilar. Ishlayapti. Tog'ajon sotilmi qaytadizmi? Qaytaribdilar bu mashinamizni ham. Aka Cobalt'ni sotdingmi qaytadizmi? Nechi puldan? 6.5 dan qaytib ko'rtirgan Cobalt'imiz. Bu ham bizani Cobalt'larni videomizda chiqadi xudo xohlasa. Chiqqan edi to'g'rilog'i. Ishtashmu akajon, assalomu alaykum. Nasib. Rizan 6.67 00 bor. O'zbekcha ham ayting. 640 340 300. 090. 4.5 bo'lishi. Yo'q yo'q, mali bo'zil qo'yilgan. Metani bo'l. Yurgani qancha? 1.5 kubik 2013. Zo'r mashina lekin o'zim ham bir necha bor minib ko'rganman, yaxshi mashina. 4.5 ga beraman deyaptilar akamiz. Akajon, sotdingizmi, qaytardingizmi? Hech puldan. 40 milliondan qaytardiz. 2000 nechi? 2010. Xo'sh, akajon, bu bozor nasib bo'lsa, 2010 40 milliondan qaytardilar. Navoiyniki ekan. Aka, sotdingizmi, qaytardingizmi? Qaytardik. Sotamizmi? Sotamiz. Siz nomerni ayting. 91lik 447-02-02. Qanchaga beramiz? 3300 bo'lsa beramiz. 2015. 2015 yurgani? Yurgani, ikki kurib yurgan, udar yo'q. Metan bor. Gap yo'q. Udar yo'q, ikki kurib yurgandilar, metan bor. 3300 ga beramiz. Xo'sh. Akajon, sotdingizmi, qaytardingizmi? Qaytdi. Nech puldan? Hozirda 2000-2200 lardan qaytgandir. Xo'sh. Shuni ekstra yuzlanamiz. Akajon, sotdingizmi, qaytardingizmi? Nech puldan? 5200 dan. Xo'sh, yil nechi buni? 14 sotamizmi? Nomeringizni aytib keting. 91lik 352. Nechi? 001 ya'ni qanchaga beramiz? 5.5 o'xir. 95 mingda yurgan, yili 14. Xo'sh, akajon, nasib sotamiz. Telefon qilinglar, normal mashinaga o'xshayapti. 409 auksionda qimmatlangan. Aka, sotdingizmi, qaytardingizmi? Qaytdim. Bu bozor nasib bo'lsa. Maloshin Nexia yangi ekan. Sotdingizmi, qaytardingizmi? Bu ham qaytibdi Nexia 1. Aka, sotdingizmi, qaytardingizmi? Yana Nexiamiz qaytibdi bunisi ham. Akajon, qancha baraka bo'ldi bu? 4600. Barakasini bersin, yil nechi? 2000. 4600 ga baraka bo'ldi. Ko'rib turgan damasimiz. Shunaqa gaplar do'stlar, shu bilan sotilgan va qaytgan mashinalardan tayyorlagan videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Do'stlaringizga va tanishlaringizga ulashish esdan chiqmasin videolarimizni. Mashina bozorida sizlar uchun xizmatda, bizga salomat bo'linglar.